Ulug'da Iritola oti bilan qadrli bek televizion ko'ruvchilari, assalomu alaykum. Bugun juma, 1399-yil, Hud oyining 15-si. Bugungi yangiliklarni men Tirish Tomonlik soda sizlarga taqdim etaman. Javuzjon viloyati amniya qo'mondonligi va Peruzlik yordam beruvchi va kuchlantirish muassasasi bilan kelishgan holda o'quv yilini boshida jo'g'i oilalarining farzandlariga bayk va qirtosiya bob narsalar tarqatdilar. Javuzjon viloyati polisi so'zlovchisi Mas'ud Nadimning Bek televiziyiga aytishicha, ikkala tomon hamkorligi bilan jo'g'i farzandlariga 60 dona diskal va 300 ta kitobcha va qalam ushbu jamoaning mahrum bo'lgan qishligiga tarqatilgan. Qandahor viloyatida harbiy kuchlarning o'rtaga tashlagan maxsus amaliyotlari natijasida 51 talib halok bo'lib va yaralangan. Mamlakat mudofaa vazirligi tomonidan tarqalgan xabarnoma asosida ushbu viloyat Arg'andob tumanida harbiy kuchlarning afg'on havo kuchlari yordami bilan bajargan maxsus amaliyotlari oqibatida davlat qurolli muxoliflaridan 42 kishi o'lib va yana 9 tasi ham tan jarohati ko'targan. Ammo Taliban bu to'g'rida hech qanday nazar bermagan. Faryob viloyatida afg'on havo kuchlarining Taliban qarshisiga rejalagan havo hujumlari oqibatida 39 talib halokatga yetishib va jarohatlangan. Shohin 209-chi qul ordusi tomonidan tarqatilgan xabarnomaga qaraganda, mazkur viloyat Qaysor va Almor ulusvonliklarida joylashgan taliblar barobarida bajarilgan havo zarbalar natijasida 23 qurolli talib halok bo'lib va 6-tasi ham yaralangan. Mamlakatning 3 viloyatida 2 kishi muhaddira modalarini qochqin qilish aybi bilan ushlangan. Ichki ishlar vazirligi bir xabarnoma tarqatgan holda aytgan. Ushbu vazirlik rasmiylarining Homid Karzay xalqaro qo'nolg'asi va Hirot baynalmalali jome qo'nolg'asida rejalangan hadafmand amaliyotlari sababati 2 kishi muhaddira modalarini qochoq qilish aybi bilan tutilgan. Azizlar, bugungi yangiliklarimiz ana shulardan iborat edi. Xayr.